O'yinimiz bir necha soniyalarda boshlanadi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Dominika mana shu o'yinni sharhlab boradi. Har ikkala o'yinchi tayyor holatda. Ikkinchi to'p amalga oshirmoqda va birinchi ochkoni o'z hisobiga yozib qo'ydi azizlar. Samon random shaklda tanlab olingan o'yinchi uning hozirda mana bu matchda YouTube kanaliga chiqish haqida ma'lumot ega emas. Ikkinchi markazda Samon ko'proq shunday o'ynayapti va low HP holatida bo'lsa ham 717 Samon